Necha aka buni? 9. 2009-yil 1.6 lyuks konditsioner. Motor korobka hadoy ishi yo'qmi aka? Kraskasi-chi? Krilo bilan ishida ketma bu. Qaysi krilo? Mana krilo u tomon ishida orqada. Bitta krilo bilan orqa eshigida kraskasi bor ekan. Ikki krugdan o'tgan, konditsionerlar, pechkalari bor, chexollari zavodskoy, yangi polik qo'yishgan. Pushkachalari ham juda ham yaxshi holatda. Mana bu orqalarning holati. Kolonkalar bor, patologlar yaxshi, video registratorlar bor. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. Mana bagajlarning holati yomon emas. Diskachalar qo'yilgan, balonlari o'rta holatda. Yili 2009 edi buni. Narxi nech pul? 4600 kelishtirib beraman. Naqd puldan nech pul beramiz aka? 4300. Nomeringizni ayting. 90lik. 477 60 77. Aloqaga chiqasizlar.